Shohimardon soylar. Ha, tog'a, Toshkentgami? Ha, Toshkentga. Mashina olgani ketyapmiz. Mana ikki pachka doldirimiz bor. Dudarchinni. Nega pulni ko'rsatasan? Sizlar qayerga? Jo'ram qamoqdan chiqqanda pul topishga harakat qilib yuribmizda biz ham. O'ylay. Topinglar, shaharda ish ko'p-ku. Nega menga qaraysan, rulga qara, ko'zingga ilmay ko'r. Voy o'lay! O'ldiraman jinni! Tinchlikmi, tog'a? Eh, Xudoga shukr. Nima hidi chiqyapti? Metan gazi hidi chiqdi. Tualetga to'xtat. Tushimda yomon qo'rqdim. Hey, to'xtada. Shu tualetga do'ldirsiz kiray. Kalboboni hurmati bor. Dada, uyingizga kirib chiqaymi bo'lmasa? Jinni bu. Pulni ushlab turib o'zim kirib chiqaman. Qo'y, chidayman onasini emsin. Alo, aya. Zakiylik Toshkentga. 20 ming dollarmi? Dadam chapkistasiga xavotir olmang. O'ldirding hammaga, ay dollaring borligini hamma bildi, o'zi dollar ko'rmagan. Bir sutka yotasizlarmi shunda? Ah, ertalab ishimiz bor. A, yaxshi, yotib olinglar unda. Isming nima sani? Holland. Hovli deydimi? Dada, cho'ntagingizda ikki pachka dollar borligini aytmaymi shunda? Hozir nima qilding o'zi? Aytmayapsanmi o'zi? Oh, боже, матушка. Nima qilyapti bu odam? Dadam uxlayaptilar. E, uxlasa shunaqa uxlaydimi? Uxlaganda ko'zini ochib yotadilar. Ha, bo'pti. Mana bu paketni oling. Hamma musorlarni tozalab o'zinglar bilan olib chiqib ketinglar. Akajon niyat qilib pul yiqqandim, bitta Cobalt olaman deb. O'chirdimni qancha kutsam kutaman, chiqsa bo'ldi. Akajon, Drivers Village avtosalonida o'chirt kutib o'tirmaysiz. Pulini to'laysiz, mashina olib chiqib ketasiz. Seryo'zda? Albatta. Ana 10 bilan trakkarchi. Ularni ham. Akajon, Toshkentga kelishi shart emas edi. Nimaga? 7 ta viloyatda 7 ta filiallarimiz bor edi. Voy mantpoy. Ne shu taksiga pul beribmiz? Ha, mayli, ber pulni. Akajon, mana dollarda sanab olasiz, taqi-taq. Bantikchalar taqib qo'shnilarni kuydiramiz. E? Po'chog'i bu. Voy ular. Yo'q, nima bu? Voy ular. Pul qani qilsin? Bilmayman, musorga tashlayapman, dadajon. Yolvoraman. Jannatim. Faryodimsiz, jannatim. Musurkaga, yur! Faryodim mana, faryodim. Farishtam mana. Aka, bu musorka yopilgan. Nimaga? Bilmayman, musorkachi bola ertalab chiqib ketdi, xursand, xudo berdi, Cobalt olaman deb. Musorchikda puli yo'q, qaysi puliga mashina oladi? Enangni yerini puliga oladi. Aytuvdim o'shanda onangga, abort qil shuni, abort qil devdim. Kimni? Musorchikni. Enangni yerini. Qayerga boramiz? Qayerga boramiz? Pulimiz yo'q. Qayerga boramiz? Alloh.